Assalomu alaykum, azizlar. Mana, xudo xohlasa, akalarni olib aeroport Domodedovoga keldik. Akalar, hamma yoq yaxshimi, zo'rmi? Ha, chiroylimi? Xizmatlarimiz yoqdimi? Ha? Bemalol kelib o'tishlari mumkin. Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman, mana, bemalol. Mustafa Avia. Срочный oldinglar a biletlarni. Срочный ga mana iltimos qilib topib. Toshkentga uchib ketayotgandi odiyli akalarim. Mirza Ahmedov, Misailova deylar, mana sizlar ham, bular taniydi ekan sizlarni ham, Misailova deylar. Farg'onaga срочный ga qilib berdi mana. Bo'lmaydi Жуковскийdan Toshkentga deb, mana Domodedovodan Farg'onaga qilib berdim, xudo xohlasa. Mana akam, mana qayerga uchyapsiz, tog'a, siz ham Farg'onami? Qayerdansiz? Andijonni qayerdan? Qayeri? Zindamosmi? Sho'ro? O, Sho'ro. Ha, sog' bo'linglar. Shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qila olasizlar.